Rahmat, rahmat. Ajdarho usulida bitta tomosha ko'raylik. Faqat hushyorroq bo'lamiz. Qani? Sardorbek, ketdik. Barakalloh. Ey, ey, rahmat. O'xshagan bo'lsa bitta chiroyli qarsak, qani, ketdik. Ey, ey, rahmat. Sardorbek, ana endi shunqorim qaysi tarafdan qarsak bo'lsa, o'sha tarafga borib tilingga bosasan. O'ng tarafdan bitta qarsak, qani, ketdik. Ha. Voy, voy, rahmat. Bu qarsak o'xshamadi. Chap tarafdan bitta qarsak, qani, ketdik. Ha. Come move it, move it. Voy, voy, rahmat. Ha, to'g'ridan ham bitta qarsak eshitaylik, qani, ketdik. Ha. O'ng tarafdan aylanib bosamiz endi. Yonib turgan olovlarni tillariga bossin. Shoshilmang, bolalarga hushyor bo'lamiz. Qani, qani, qani. Yonib turgan olovlarni polvoncha tiliga bossin. Shoshilmang. Qani, qani. Hushyor bo'ling, hushyor bo'ling, Sardorbek. Hayoli parishon bo'lmang. Ehtiyot bo'lamiz.